Hammaga salom do'stlar. Men sizlar bilan Robert Playerman. Bugungi videoda men sizlar bilan My Supermarket o'yinining ikkinchi qismini olamiz. Unday bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmachasini bosib qo'ying va men bundan-da qiziq videodan chiqaraman. Unday bo'lsa, videoni boshladik do'stlar. Men mod o'tkazdim bu o'yinga. Shuning uchun pulim ko'p. Keyin sal qiziqroq bo'lishi mumkin deb o'yladim mod o'rnatsam. Do'stlar, ko'rayotganingizdek pulim ko'p. Keyin 5-levelga o'tdim. Mana oldingi safar basketbol maydoni qulf edi. Endi ochiq. 5-levelga o'ta oldim. Unday bo'lsa, do'konimizni ochamiz. Tak, do'stlar, ko'rdinglar, mod o'rnatganim uchun juda katta bo'lib ketdi do'konim. Oh. Opajonim. Zirelalarni qayerdan oldingiz? Shunaqangi boyvachchamisiz? Tak, do'stlar. Yana bitta qiz keldi. Oh. Mayli, mayli do'stlar. Tak, do'stlar, videoga obuna bo'ldinglarmi? Okajonim, bratim. Nima siz hamma boshqa davlatlikdi, lekin siz nima koreyalisiz ey okajonim? Assalomu alaykum, bratanim. Bo'pti, kelib turmanglar. Hammasi ayol kelyapti do'stlar. Do'stlar, bundan keyin bu videoni 3-qismini olmayman, bu oxirgi qismi. O'zanchidan beri bu videoni olaman deyapman, lekin oldin kelmayapti. Chunki pashta o'ynamayman bu o'yinni do'stlar. Pashta o'ynamayman-da. Tak, opa, bu yerda mashg'ulot qilib bo'lmaydi. Bu yerda magazin, o'zingiz sport zalingizda qilaverasiz mashg'ulotingizni. Men bratanga o'xshab zalda mashq qilasiz, kuchayib ketasiz. Bratan, siz qattiq kuchaygansiz, menga ham sirni ochib yuboring. Tak, aka, yana keldingizmi? Nima balo? Tak. Ko'p pul berib yubordim, ey. 21 77. Tak, do'stlar. Mana beraverdik. Opa, siz yana keldingizmi? Tak, mayli. Bugungi kunni o'tkazdik do'stlar. Qanaqasiga zarar qildim do'stlar? Qanaqasiga zarar qildim? Mayli do'stlar. Tak, do'stlar, do'konimizni ochdik. Odam yig'ilib tursinchi. Mayli, odam kutmaymiz. Odam yig'ilishini kutmaymiz. Mana shu hozir kiradi 100%. Akalar, yozib yuboringlar, mana shu. Yozib yuboringlar. Mana shu. Hind anaqalarga o'xshaydi, politsiyalarga. O'xshaydi lekin do'stlar. Hind politsiyalarga o'xshaydi. O. Tak. Ey. Tak, do'stlar, mana. Oh, do'stlar. 11 93 mi? Qoshini qarang do'stlar, qoshini. Akajonim, mana bu trener bo'lsa kerak. Mana bu temir odamni yoshligiga o'xshaydi. Oqsoqol. Nima balo, shim yirtilyotibdi buni, yana orqasi. Ko'tigacha yirtilsa bo'lardi. 18 ko'p berib yuborganman, mana do'stlar. 18 43. 3. Ana bo'ldi. Oh, mana bunaqa yursa bo'lar ekan, orasida toza bu. Yoki ana hijobliga o'xshab. 76 berib yuboraylik, 76 berib yuboramiz. Eh, akajonim, tez-tez oling, bratan, narsalaringizni. 13 18. Mayli, bratan, kelib turing, bo'pti. Oh, rock and roll yulduzi bo'pti. Opajonim, hijoblilar sochini ko'rsatishi mumkin emas. Sizga kim bunaqani o'rgatgan? Tak, do'stlar, o, cholli ham shunaqa narsa yeydimi, ha? Cholli shunaqa narsa yeydimi, akajonim? Nima oldingiz? Yo, aka, basharingizni to'g'rilasangizchi, nima uchun yotibsiz? Tak, do'stlar, sizlarga klip otgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar do'stlar. Oh, ko'payib ketdi. 99. Yaxshi. Militsiya xodimlari juda ham ko'p ekan bizani. Anaqada shaharda lekin do'stlar. Mana buni qaranglar. Quruvchilar ham qo'shilibdi-yu endi. Oldin umuman kelmasdi qo'riqchilar. Menimcha boshqa magazinlarga qo'rqishma, ustalarni kirgizmoqdimi deyman. Faqat bizanikiga kirib keldi. Okajonim boshqa joyga sig'dirishmoqdimi deyman. Olamiz. Tak, okajonim sizni hech qayerga sig'dirishmoqdimi? Manga ayting, men sig'diraman. Tak, Rock and Roll yulduzi keldi. 92. Mana keturing bo'pti. O, sehrgar ekansiz-ku, men sizni aniqi qanaqadir odam deb o'yladim, короче. 21. Yaxshi. Mana bu ukam, uni qasosxo'rlarga temir qo'lmi nima balo? Aka, qo'lingiz qatdi. 20.084. Yaxshi akajonim, kelib turing. Hozir 6-levelga o'tamiz do'stlar. 73. Yaxshi. Ol, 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 ol. Yaxshi. 23 1. Ahil urmasalaring, namuncha qilaysanlar. Mana 1 10 bo'ldi. Yumurtani bizgacha qaytarish kerak ekanda, lekin mana shu opaga. Tak, 8.53. Yaxshi. Do'stlar, narsalar ko'pligi, lekin yomon mijozlarim ko'payapti. Kun tuguncha kelsa kerak do'stlar. Opa. Tak, 18.90. Yaxshi. Italyanskiy makaron, ya'ni pasta. Aka, pastani yaxshi ko'rasizmi? Nima balo? Ko'p oldingiz. 10.95. Oho. Uyda produkt qolmaganmi? Ya'ni ko'pchilik keldi. Produkt qolmaganga o'xshab shuncha narsa olib ketdi, do'stlar, ko'rdinglarmi? Manimcha ham produkt qilishga ot. Tak, 36.91. Tak, yaxshi. Yana sehrgar aka keldi, ikkita. Oho. Okajonim, nima balo, ikkita uyga produkt qolsinmi? 14.11. Yaxshi. O, aniq Semiz aka ham keldi-ku. Meva olganmi deyman ko'proq. Ozish uchun. Bechoraga o'xshab. Boshini qichyapti, qanaqa qilib ozsam bo'ladi do'stlar. Ozishga narsalar olibdi do'stlar. Lekin suv ozdirmaydi okajonim. Sizga maslahat beraman. Masalan, men sportchiman. Lekin hayotda rostdan ham sportchiman do'stlar. Taekwondo bo'yicha. Suvni taekwondo bo'lishdan oldin yoki taekwondodan keyin, taekwondodan keyin endi ko'proq ichaman, lekin taekwondodan oldin kam ichaman. Chunki og'ir qilib qo'yadi. Do'stlar, maslahat beraman. Mashg'ulotdan oldin umuman ko'p suv ichmanglar. 49 yaxshi. Tak. Tak, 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 ana. Do'stlar, taekwondo sport turini biladigan kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Manimcha taekwondo uncha taniqli emas, ko'pchilik bilmaydi. Men ham bilmasdim. Tak. Qaraylikchi nima? O, do'stlar, tuxum bir balag'li qo'shildi. Mana, mana tuxumli yogurt balobatlar do'stlar. Yaxshi do'stlar. Mana bu mijozlarni bor. Voy. Bu hali olib kelinmagan narsa-yu, qayerda beraman senga u narsani? Bu opajon ham uyga produkt qo'ygan ekan, do'stlar. Tak, 22.81. Sizlar eng oxirgi mijozlarim sizlar, bratishkalarim. 2.77. Tak, 77 bo'l. Ana. Endi yopaman. Yaxshi. Ko'proq foyda qilibmiz do'stlar. Yaxshi, do'stlar. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Bu My Supermarket o'yinini, mayli, bu videoni 5 tacham shunaqa qism qilamiz. Так, mayli, do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Men sizlar bilan Robert Player bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, do'stlar. Salomat bo'linglar. Xayr.